Ko'pgina yangi kosmetikalar keldi. Hozir bir qatoridan obzor qilib beraman. Nimalar kelganini. Aksessuarda traneksan va kislotali krema keldi. Bu oqartiruvchi, dog'lar bilan ishlaydigan. Bundan tashqari niasinamid, glyutatsion bor tarkibidagi krem. Bundan tugagandi keldi. Hamma yuzga tushadi. Silimax'da dermapenkamiz tugab qolgandi. Bundan ham keldi. Yaxshi yumshoq penka yuzni yaxshi tozalaydi. Beauty Johnson'da ko'z kremi. Ko'z sivurtka o'zi aslida. Lekin bemalol ko'z kremida ishlatsa bo'ladi. Retinal bor tarkibida ajinlar bilan ishlaydi. Bu ham tugab qolgandi, bundan keldi. Centellan sivurtkasi, hozir kichkinasi ham bor. 30 ml, kattasi ham. Hammasi narxlardan qo'yganman, rosa ham zo'r narxda kelgan. 100 ml sivurtkani maza qilib ishlatasizlar. 160 ming. Bitta Mishani qosh qalamlari, Mishani qosh qalamini ishlatgandan boshqa qosh qalam ishlata olmay qoladi. Olib qo'yganmiz. Qora va jigarranglari kelgan. Shu kelishi bilan bittadan, ikkitadan oldirib qo'yishgan. Mishani yangi chiqqan BB kremi. Namlantirib ham turadi. Yuzda chunki gialuron kislotasi bor, keramidi bor. 21 nomeri o'rtacha ranglarga tushadi. Centellani oqartiruvchi tonerdan keldi. Bo'lib ham beramiz. Keyin roundlabda penkasi keldi. Bu penkasi tugab qoluvdi. Bundan ham keldi. Keyin mana bu Viti Cosmetics'da Ridley Shot vitamin C va Centellali kremi keldi. Mikroignalari ham bor. Bu ham tugab qoluvdi. Medipil'da Peptid Tox kremi keldi. Skidkada 140 ming. Silimax'da SPF'lardan keldi. Eng ko'p sotiladigan SPF'lardan biri tugagandi, yana keldi. Niasinamid bor, yengil yuzda turadi, shuning uchun ko'pchilik yaxshi ko'rib ishlatadi. Himoyasi ham kechgacha zo'r himoya qiladi. Roundlabda yangi chiqqan krem oqartiruvchi. Buni kapsulaligi. Niasinamid bor, vitamin C bor va dumaloqcha kapsulalari. Rasm bilan qo'ydim, hozir ochib o'tiraman. O'sha yangi chiqqan krem oqartiruvchi. Guruch krem. Guruch sivurtka, guruch SPF. Koreyalik nara maqtagan guruchlik nabor bu. Hozir bizda sivurtkasi, krem va SPF bor. Hamma narsalari 150 mingdan. Keyin yangi chiqqan Arensiani kremi. Natlik kremi. Ko'z atrofiga ishlatsa bo'ladi, yuzga ham ishlatsa bo'ladigan krem. Hozir yangi chiqqan modda ajinlar bilan ishlaydi. Yuzda elastik holatini yaxshilaydi. Retinolli ham kelgandi, faqat bir dona edi. Buni qo'yish esimdan chiqib qolibdi. Retinolli booster shot. Bu yoqda retinol emas, retinal kompleksi, kofein bor. Nima yuzga lifting effekt beradigan moddalari bor. Bitta dona xolos. Qolgan ekan. Bundan ko'proq kelgan. Yana roundlabda yog'li yuzlar uchun yangi chiqqan SPF tinchlantirib ham beradi, yengil yuzda turadi, yog'lantirmaydi yuzni. Shundan keyin bu ham yangi chiqqan SPF. Kechgacha himoya qiladi, rosa ko'p tarkibida fotostabil kimyoviy filtrlari bor, yangi avlod. Keyin Centellani SPF bu 150 mingdan skidkada keldi. Ton beradi, ya'ni sal-pal oqartirib beradi yuzingizni. Quruq yuzlar ko'proq yaxshi ko'rishadi bunaqani. Keyin Rejuran toneri keldi. Ajinlar bilan ishlaydigan zo'r kosmetologlar ishlatadigan, ya'ni sotadigan kosmetika. Rejuran ham buni ukollari bor, yuzga qilinadigan. Mana shu preparatlari bor. Buni kremi keldi, eng kuchli kremlardan biri. Kecha ko'rdim bitta uzumdan qayerda ko'rdim, 485 ming. Narxlar rosa qimmat. 450 ming, 400 mingdan uzoqda ko'rdim. Onlayndan ko'rsam bo'ladi. Bizda 300 ming. Chiroyli narxda. Ridley Shot massajyorlik ko'z kremi keldi. Buni kutayotganlar, mana bittasida massajyori bor. Xohlasalarning nabor qilib olinglar. Massajyori alohida, bunisidan bittasida massajyori yo'q, lekin ishlatsa bo'ladi. Qopqoqdaqa keyin tugagandan keyin sovsangiz ham bo'ladi. Shunaqa qilib alohida ham sotamiz, bitta qilib ham sotamiz. Zo'r krem bu ham. Keyin mana bu pudrani 3 yil oldin rosa ham ko'pgina sotgandik. Mishani Protouch pudrasi. Rosa sifati zo'r pudra, 21 va 23
nomerlari keldi. 21 ham ancha rosa ham zo'r turadi yuzda, pudrali, yig'ilib qolmaydi. Buni ishlatganlar bilishadi, oldin ishlatganlar. Ya'ni qayta so'rashganda, yo'q, hozir chiqmayapti dedim-da. Yo'q dedi rostdan. Endi yana qaytib chiqishni boshlabdi. 21 nomer rosa ham sifatli pudra. Eng zo'r pudralardan biri shu bo'lgan. Keyin chiqqanini ko'rib xursand bo'lib ketdim. Bitta ishlatganlar boshqa pudra ishlata olmaysizlar. Nima zapaska bir nimalari yo'q, o'zi bitta pudra anchaga yetadi. 110 ming. 3 yil oldin 120 mingdan sotganmiz. Arensiyani yashil rice mocha, ya'ni bitta yashili guruchi bor tarkibida. Keyin mocha o'simligi bor. Nima qiladi bu? Penka vazifasini bajaradi. Ochib ko'rgandim. Gidrofilni balzam, penka ikkalasi bittada narsa bu. Bunaqa bo'ladi, kremga o'xshagan. Yuzingizga suv qo'shib ko'pirtirsangiz ko'paydi. Keyin masa qilib yuzingizni yuvib olasiz, yumshoqqina bo'lib zo'r bo'ladi. Xo'p, green tomatoni tonerdan keltirib qoluvdi. Merekit kremimiz vitamin C grammi ko'pgina krem so'rashadi. Bundan tugab qoluvdi. Bundan ham keldi. 17-pomada. Mana shuni hozir bizda 28, 17 va 26 nomerlar bor. Eng xadovoy ranglari. Zo'r pomada. Labda uzoq turadi, yengil turadi. Bitta surganda bilasizlar, nimasi. Boshqa pomada ishlata olmaysiz qolasizlar. Haqiqatan ham zo'r. Centella'ning kichkina sirtkasini aytdim, 30 ml, 100 ml. Ikkattasini haligida ko'rsatdim. Shampunlar keldi, har xil. Mana bu Rio shampuni ham zo'r shampunlar. Oldin Koreyada rosa mashhur edi. Bizda ham bo'lardi, lekin men uncha zakaz ham nimasi kargosi og'ir zakaz qilmasdim. Endi mana zakaz qildim. Chunki haqiqatan zo'r shampun, har xil seriyalari chiqibdi-da. Bunisi ob'yom beradi sochga. Silliq, tappak sochlar bo'ladi. Shunaqalar shirib chiroyli qilib beradi. Soch to'kilishiga qarshi ishlaydi. Bisulfatni shampunlar hammasi. Bunisi sochda shikastlangan sochlar bo'ladi. O'shalarga zo'r. Oziqlantirib, shikastlangan sochlarni nima qilib beradi. Idishlari ham chiroyli. Bunisi sezuvchan sochlar uchun, sezuvchan bosh uncha narsa tushmaydi. Mana bu rozovoy esa siyrak sochlar uchun, slabiy sochlar bo'ladi. Bunisi nima ekan? Bunisi quruq sochlar uchun. Shunaqa har xilidan keldi. Hammasini qo'ydim tarif bilan. Dengi mori shampunlari ham keldi. Mana bunisi sezuvchan soch uchun. Bunisi hamma soch to'kilishiga qarshi bisulfatni shampunlar doim ishlatib yursalaring, keyin sochlaring to'kilishi kamayganini his qilasizlar. Ammo surtkam 800 mingdan yana keldi. Ichidan olib beraman. Ikkitalikda bo'ladi. Shuning uchun diskorobka olasizlar. Ichidan keyin birinchi odamga diskorobka ketadi. Nimaga korobkasi yo'q deganlarga mana shu nabordan olib bergan bo'lamiz. Ikkinchi odamga ichida korobkasida ketaveradi. Ikkinchi odam yonidagi qani deydi. Siz bitta sirtka oldingizki deymiz keyin. Yana nima keldi? Ko'z krem yangi chiqqan, buni hali qo'ymadim. Ajinlarga qarshi kichkinaroq ko'z krem so'rashadi. Grammi hajmi kichkina bo'lsa uzoqqa yetadi deb. Centella'ni 24 degan yangi brend. Bundan oldin sotmaganmiz, endi sotamiz. Shundan. Buni ham qo'yaman. Kattasi 25 gram, kichkinasi 10 mi degan? 10 ekan. Centella'li kremi. Dermatologicheskiy kremlardan biri hisoblanadi. Buni ham endi qo'yaman. Shu namlantiradi, tinchlantiradi. Biovestrant enzimkamiz tugab qoldi, shundan keldi. Keyin Anova penkamiz keldi, buxalik. Mana bu gidrofilni balzam. Bir xil maslamas balzam ishlatkim kelyapti. Balzam ishlatish ham yaxshi. Bundan keldi. Shuni so'rashgan. To'ridenda o'tgan safar toner qolib ketgan ekan. Sirtka 300 ml, buni ham hali qo'yganman. 300 ml tonerim keldi. Так, qayta xurum kollagen turibdi. U ham bor. Mana yaxshi ko'rgan podvodkam tugab qoldi, yana zakaz qildik. Men o'zimda ham почти tugayapti-da. Joydan oshib to'g'ri ishlatdim, bilmayman qancha. Ishlatgan podvodkalarimni o'zi ko'pincha yaxshi podvodkalar ishlataman. Mana shu oxirgi mashina ishlatgan rosa yaxshi ko'p ishlatyapman.
ko'p klientlarga ham yoqdi deb zo'r ekan, zo'r chizilar ekan. Lagom SPF'lari yengil yuzda turadigan SPF bundan ham keldi. Menimcha bo'ldi. Shampunlar qo'ydim. Manaqa maska ham keldi. Keratinli maska, sochingiz paxmoq sochlarda anaqa silliq chiroyli qilib qo'yadi. Kichkina misol yosh bolalar endi maktab o'quvchidan boshlab ishlatsa bo'laveradi. 7 yoshdan qizlarga ishlatsa bo'ladi. Sochlarini tarash oson bo'ladi. Bantik, santik prichoskalar qilish ham yengillashadi. Bizda shunaqa kosmetikalar kelgan edi.